Assalomu alaykum azizlar. Target xususiy maktabimizning bunker loyihasi bo'yicha 4-mavsum bitiruvchilari bilan hozir banket uyushtirganmiz. Ya'ni Amerika va Kanada universitetlariga o'qishga kirgan o'quvchilarimiz bilan birgalikda o'tirib, uchish oldi, safar oldi, o'tirib bir banket tashkil qilganmiz. Ushbu banketimiz manfaatli bo'lish maqsadida aynan sizlar uchun har bitta o'quvchimizning insaytlarini ulashamiz. Qanday qilib bu o'quvchilarimiz yuqori natijalarga erishganligini o'zlaridan eshitamiz azizlar. Ketdik. Inomjon, seni bilaman, bizda maktabda 2 yil oldin bitirganding. Lekin bu yil Kanada universitetiga kirding. Nima majbur qildi seni 2 yil kutib, keyin Kanada universitetiga kirish? O'zbekistondagi universitetlarga ham kirsang bo'lardi-ku. To'g'ri, O'zbekistonda ham xalqaro universitetlar bor. Hozirgi kunda lekin aynan men tanlagan yo'nalish bo'yicha, international business yo'nalish bo'yicha aynan Kanadada o'qishda men o'zimni ma'qul deb topdim. Chunki u universitetda o'tiladigan darslar, networking meni yo'nalishim uchun va kelajakdagi maqsadlarimga erishishim uchun narsa kerak bo'ladi. Yaxshi, demak, vaqt sarflab bo'lsa ham o'zingni maqsadingga erishish uchun chet elda, ya'ni chet el bo'lganda ham aynan Kanadani tanlading. Nega aynan Kanada? Chunki birinchidan, aynan men tanlagan yo'nalish bo'yicha bu universitetim eng zo'ri hisoblanadi, aynan Kanadada va Kanadani tinch davlat bo'lgani bu uydagilarimga ham ancha ma'qul keldi. Juda ham yaxshi. Bizni kuzatib turgan tengdoshlaringga yoki mana bitiruvchi 11 sinflarga to'g'ri universitet tanlashda, to'g'ri maqsad qo'yishda qanaqa tavsiyalar bergan bo'larding? Hozirda 11 sinfni bitirayotgan yoki bitirib bo'lgan yoshlarga o'zini yo'nalishi bo'yicha eng zo'r universitetga kirib o'qishini tavsiya qilaman. To'g'ri, misol uchun 1-2 yil gap year olib, tanaffus olib, vaqt o'tkazishi mumkin, lekin o'zini yo'nalishi bo'yicha mutaxassis bo'lib chiqadi xudo xohlasa. Xo'p, bir xillar mana chet el universitetlariga kirishda qiynaladi. Chunki tayyorgarliklari sust bo'ladi yoki o'sha chet el universitetini to'loviga qiynalib qolishi mumkin. Shu holatda qanaqa tavsiyalar berasan? Xo'p, o'zi chet el talabiga javob berish uchun asosan 10-chi va 9-chi sinfdan boshlash kerak tayyorgarlikda, chunki SAT, IELTS'lardan yuqori ballarni olishga harakat qilish kerak. O'shaning uchun imkon qadar ular 9-chi, 10-chi sinfda boshlash kerak harakatni. O'sha universitetda talabiga mos keladigan darajaga chiqish uchun. IELTS o'qishsinmi, SAT o'qishsinmi? Amerikaga harakat qilsa, albatta SAT olish kerak, SAT'dan yuqori ball olish kerak. Agar Kanadaga harakat qilayotgan bo'lsa, IELTS'dan yuqori ball olib, qolgan ya'ni o'zini maxsus fanlariga ham ko'proq vaqt ajratish kerak. Zo'r, juda yaxshi. Rahmat. Endi keyingi o'quvchimizga yuzlanamiz. Keyingi o'quvchimiz Azbek bo'ladi. Azbek aynan Amerikaga o'qishga kirgan. Azbek, bizni kuzatib turgan mana yoshlarga qanaqa tavsiyalar berasan? 9-chi, 8-chi yoki 10-chi, 11-chi sinflar kuzatib turishibdi. Nima qilish kerak Amerika universitetiga kirish uchun? Birinchi tavsiyam, iloji boricha ingliz tilini vohli o'qishni boshlash kerak va darsli deganda qachon boshlash kerak? Birinchi sinfdan boshlash kerak deb o'ylayman. Chunki skorlar va любой tilni o'rganayotgan payti onan odamzotni mindseti ancha o'zgaradi. Chunki u yangi kultura, yangi ekosistema, o'shandan ko'proq bilim olaveradi. Ikkinchisi, bu darslardan tashqari ko'proq o'ziga yoqqan narsalarni qilish, yoqqan ko'p sport bilan shug'ullanish, u ko'pincha Amerikan universitetlari shunga rosa ahamiyat berishadi. Chunki ularga faqat o'qish deydigan bolalar kerak emas. Ularga hamma narsadan uspet qiladigan o'quvchilar kerak. Azbek, nimaga Toshkentda ham masalan chet el universitetlarini filiallari bor. Aynan bularda o'qimadingda Amerikaga ketyapsan. Birinchisi, bu sifat. Amerikan universitetlarini o'qish sistemasi ancha yuqori darajada va Amerikada men yangi sharoitda, yangi odamlar va yangi imkoniyatlarni uchrataman. Chunki bu imkoniyatlar, odamlar hammasi menga rivojlanishimga juda katta foyda keltiradi. Zo'r, juda ham zo'r. Rahmat kattakon. Bizni kuzatib turganlarga bitta
boshqalar gapirmaydigan bir zo'r insight aytchi. O'zingizga yoqqan narsani qilinglar. O'zingizga kompyuter o'yini yoqsa-chi? No, kompyuter o'ynash kerak. Yo'q. O'zingizga yoqqan narsani qilsin va to'xta, sen bilan suhbat qilganimizda, aha, bitta narsa aytding. Amerikaga kirish haqida fikring yo'q edi. Lekin sinfdoshlarga qo'shilib Amerikaga kirish haqida fikr paydo bo'lib qoldi. Da. Shu yerda senda bir turtki bo'lgan, shu lampochkani yondirgan nima bo'ldi? Men boshida Amerikaga kira olishimni вообще orzu ham qilmagandim. Keyin kelgandan keyin bolalar qanaqa qilib kirish o'ylayotgani, qaysi o'qituvchilar bizni Q&A выставкаларга olib borib, shu universitetlarning выставкаларга olib borib, imkoniyatlarini ko'rsatib bergandan keyin, bizni qo'limizdan kelishini ko'rsatib bergandan keyin, men universitetlarga topshirmoqchi bo'ldim. Amerika. Zo'r, maladets. Juda ham rahmat. Xo'p, keyingi o'quvchimizga yuzlanamiz. Keyingi o'quvchimiz Javlonga yuzlanamiz. Banket qanday bo'lyapti, Javlon? Normalda, yaxshi, zo'r. Maqsadli do'stlar bilan birga o'tirish maroqli bo'lsa kerak-a? Ha, albatta. SATdan qanday bo'lyapti? SAT-larni topshirib olganmiz. Necha olding? 1440. 1440 SAT-ni olgan bo'lajak Amerika talabasi yoki Kanada talabasi o'tirishni ko'ryapsizmi? O'ziga ishonch. To'g'rimi? Self value ko'tarilgan. Sen kuchlimi yoki Singapur o'quvchilarimi? Singapurskiy o'quvchilar. Ha, Singapurskiy mensimay qo'yganmiz. Zo'r, nimaga Westminsterga topshirmading? Bilmadim, O'zbekistonda joylashgan. Bizni kuzatib turgan yoshlarga SAT-ni qanday o'rganish kerak, qachon boshlash kerak, bitta insight bersang. Masalan, maktabda oddiy algebrani, matematikani o'qib yurishadi-ku, o'shanda ham doim oldindan yaxshi foundation bo'ladi, o'shani boshlab kelish kerak. Masalan, o'zimizni matematikani o'qib kelgan bo'lsa, o'shani maktabda masalan baholarni 5 qilish degan narsa bor-ku, o'sha maktabdagi algebradan 5 bahoga normalni o'qisa, bu yerda ham olib ketsa bo'ladi. Demak, SAT bu matematikami endi? Matematika ham, ingliz tili ham, ingliz tilini ham, general english normalni bo'lsa, yaxshi bo'lsa, bu yerda ham SAT-ni olib ketsa bo'ladi, yaxshi. Zo'r, ko'p o'quvchilar va ota-onalar mendan so'rashadi. Farzandimni 11-sinfda sizlarga bersam, Amerikaga kirgizib qo'yasizlarmi? Shu to'g'rimi? Endi yondoshimni ko'ryapsizmi? O'quvchini ota-ona nima demoqchi bu yerda? 1 yil maktabga pul to'lamoqchi-da, bolasini Amerikada o'qitmoqchi. Iloji bormi? Endi o'quvchining statusiga bog'liq-da bu narsa. Ha, endi bu qog'ozga o'rab gapiryapti. Vobshe iloji yo'q, o'rtoqlar. 1 yilda tayyorlanib Amerikaga kirish degan so'zni men mana 10-chi yil ketayotgan bo'lsa, o'quvchi tayyorlashimizga to'g'risi ko'rmaganman. Kamida 2 yil kerak. Shunaqa. Agar Amerika, Kanada bo'lsa, Westminster Singapurski bo'lsa, 6 oy yetadi. Chunki o'zim Singapurskida o'qiganman. Rahmat, Timur. Xo'p, keyingi o'quvchimiz Elyorga yuzlanamiz. Elyor, qanday kayfiyatlar? Zo'r. Xo'p, qaysi sinfga kirding? Hali kirmadim, 10-sinfga. Ana, bo'lmasa. 11-sinflar bilan qanday o'tiribsan? 11-sinflarda levelim bir xil bo'lgan. Malala. SAT qanday bo'ldi? SAT zo'r. Necha? 1490. Xo'p, SAT-ni self-study qilib o'rgansa ham bo'ladimi? Bo'ladi, lekin ko'proq vaqt ketadi. Aha. Target qo'yamiz. Yaxshi, bizni kuzatib turgan yoshlarga tavsiya. Sen hozir qaysi, sen hali 10-chi sinf, hali endi universitetni tanlayapsan-a, bunda qarab haligi 11-larda xatosini ko'rib, ha? Endi 1 yil aytgancha nima qilmoqchisan sen? 1 yil maktab bitirishingga 1 yil bor. Biz hujjat qilib bera olmaymiz 1 yil oldin bitirdi qilib. Nima qilamiz 1 yil? 1 yil shu SAT-ni yana yaxshilaymiz, lekin sohamizga kiramiz, ekstra kurikulumlarni yaxshilaymiz deymiz. O, mana shu joyda nuqtaga e'tibor beraylik. Ekstra kurikulumlarga nimalar kiradi? Bir 2 3 ta variant berginda biz bizni kuzatib turgan o'quvchilar o'ylayaptiki, IELTS olsam yoki SAT olsam bo'ldi, men uje Harvard studentiman. Iloji bormi shunaqasi? Yo'q, vobshe iloji yo'q.
IELTS yoki SAT bilan Garvardga kirish iloji yo'q, to'g'rimi? Qo'shimcha ekstra karikulum. Ekstra karikulum hindistonlik boladan seni kuchliligini ko'rsatadimi? Albatta. Nima u? Ayt bizga, ekstra karikulum nima qilamiz? Ekstra karikulum degani bu maktabdan tashqari ishlar. Masalan, bu stajirovka bo'lishi mumkin, o'zini yoqtirgan sohasida kompaniyaga ishga stajirovkaga kirishi mumkin. Demak, maktab o'quvchisi ham stajirovka qilsa bo'ladi. Ya'ni praktika, internship. Bundan tashqari proyektlar bo'lsa va klublarga qatnashsa, bu ham ekstra karikulum bo'ladi. Klub deganda qanaqa? Ko'cha klublari ham bo'laveradi. Qanaqa klublar? O'ziga yoqqan klublar, например, chess club, mess club yoki business clublar. Chess degani matematika, nima? Shaxmat. Shaxmat. Matematika xil, demak, ilmga doir yoki o'zingiz sohangga doir bo'lgan temalarda aralashish kerak, to'g'rimi? Ha, juda ham yaxshi. Demak, O'zbekistondan turib ham Amerikada o'qisa bo'ladi. Albatta. Zo'r, rahmat. Endi keyingi o'quvchimizga yuzlanamiz. Sirojiddin. Labbaysiz. Qanday bo'lyapti? Alo darajada. Ham o'qib, ham biznes qilsa bo'ladimi? Bo'ladi, nega bo'lmaydi? Pul topish haqida ozgina gaplashaylik. Maktab o'quvchisi, bu mikrofon bu. Yo'q, bo'ldi, bo'ldi. Maktab o'quvchisi ham SAT olib, ham ISSA kirib, ham nimaydi, uzun marketplace-mi yoki onlayn marketplace-larda? Men bilaman, sen onlayn marketplace-da savdo qilasan. Ha. Iloji bormi shuni? Albatta, nega iloji yo'q? Masalan, aytaylik, hozir 21-asr, bemalol ham IELTS, hamma narsa tayyorlanib, ham o'sha uzum, undan tashqari boshqa joylarda ham bemalol savdo qilib, soqqan topsa bo'ladi. Ertaga studentligida nima qilmoqchisan? Pol yuvmoqchimisan? Xo'sh. Ananaqa borkiz, nima deydi? Chet elga borgan studentlar eng oson ish topish yo'li bu DJ-lik yoki pol yuvish. Yo'q, yo'q, masalan, aytaylik. DJ bu, nima deydi? Dishwasher. Dishwasher. Sen ham dishwasher? Yo'q. Masalan, aytaylik, Amerikaga ketadigan bo'lsam, bu yerda bitta menejer olib qo'yaman, ya'ni oyligini sredin qilib qo'yaman, dohodiga qarab, uzumdagi ya'ni summa maniki u aylantirish anaqa nima desam ekan tovarlar olib borish, olib kelish o'z javob beradi, men bu yerda unga foizim beraman, asosiy soqqa maniki bo'laveradi. Amerikada bo'lgan bemalol onlayn biznesingni boshqarmoqchisan. Albatta. Odam qo'yib qo'yib, distansionni boshqarish qilmoqchisan. Uni biznes ustozlar sekin-asta o'rgatib boshlayapti. Aha. Uni hali rivojlantirsam, Amerikadami, yer qaysi chekkada, Antarktidada bo'lsam ham bemalol soqqa qilaveramiz. Demak, boyagi shunaqa fikr bor O'zbekistonda. Ko'p ota-onalar menga aytadi, bola maktab paytida pul topishi mumkin emas. Miyasi pulga qarab burilib qoladi, esi ichib qolib ketadi. Shu gap noto'g'ri ekanligini isbotlaysanmi? Albatta, nega? Masalan, aytaylik, bola agar pul topishga qiziqsa, uni aksincha kelajakda biznesmen bo'ladi. Kelajakda biznesmen bo'ladi. Agar pul topishdan qo'rqsa, bizga o'xshagan insonlarni qo'lda ishlaydi. Yomon bo'ldi lekin. Bo'ldi, demak. Sirojiddindan eng zo'r insight ham SAT ham biznesni bir parallel olib ketish. Albatta. To'g'rimi? Endi qancha pul topishini aytish shart emas. Shart emas. Bo'ldi. Keyingi o'quvchimizga yuzlanamiz. Alimardon. Mabay. Surxondaryoda o'qisang bo'lmasmidi? Nimaga Toshkentga kelib, uydagilaringdan uzoqda bo'lib, qiynalib o'qiyapsan? Birinchi o'rinda o'sish, Toshkentga kelganimdan keyin juda ham bir katta o'sish bo'ldi hayotimda. Fikrlashda to'g'riroqini aytaman, akademik o'sishga qaraganda o'zi shaxsiy o'sishim men uchun ancha katta yutuq hisoblayman. Surxondaryodagi sinfdoshlaring kuchlimi, Toshkentdagi sinfdoshlar kuchlimi? Toshkentdagi albatta. Toshkentdagi kuchli. Nima uchun? Nimaga? Men hayronmanda. Men ham Surxondaryodaman masalan, men qishloqdan chiqqanman, senchi? Men ham. Nimaga bo'lmasam qishloqdan boshqa bolalar chiqmayapti? Ular men Surxondaryodanman, menga emas Toshkentga borish, menga emas Amerikada o'qish degan bir ularda miyasida fikr bor-da, menimcha seni ham sinfdoshlaringdan shunaqa fikr bo'lsa kerak. Bo'lgan, men o'zimda ham bo'lgan. Yo'qsa. Aha. Birinchi yanimda o'zi birinchi Oxford yoki boshlang'ich televizorlarda, kinolarda ko'rardim, u bizga emas bo'lgan. O'zi Westminsterda nima deydi? Ancha biz uchun baland bo'lardim. O'zi Westminsterda aytganimda o'qituvchilarimga ham ayo, sen unga topshirma deganda, sen yuridistga kirsang katta gap degan. Yo'q, Surxondaryodagi o'qituvchilar. Ha, shunaqa deyishgan. Hozir endi Toshkentdagi o'qituvchilar nima deydi? Toshkentdagilar faqat support
Bos. Qo'lingdan keladi. Aha. Harakat qil. Xo'p. Nima deb o'ylaysan? Masalan, Yevropada sal kambag'alroq bir davlat bor. O'zi Yevropada joylashgan, lekin sal kambag'alroq. Hersegovina degan, Bosniya va Hersegovina degan bir davlat bor-da. Nimaga o'shani aholisi? Yo'q, savol shunday. O'shani aholisi kuchlimi yoki sen kuchlimi? O'shadan bola kuchlimi, sen kuchlimi? Lekin u Yevropada o'syapti. Hozirgi holatimdan kelib chiqib gapirsam, men kuchlimi? Xo'p, juda ham yaxshi. O'sha Yevropada Germaniyada tahsil olayotgan bir nemis bolasi bor. U kuchlimi, sen kuchlimi? Germaniyada tahsil olayotgan bo'lsa, ta'lim tizimiga qaraganda u kuchli bo'lishi mumkin. O'zim bilaman, misol uchun O'zbekistondagi ta'lim tizimi qanaqaligini. Lekin hozirgi holatimdan kelib chiqsam, u tashlab qo'yishi mumkin. O'zimga ishonchim bor, to'g'rimi? Yevropada o'qiydigan bolalar bilan ham tashlashga aqlim yetadi. Sababi shuncha Amerika universitetlariga topshirdik. Qanchadir top universitetlarga topshirdik. Biz kabi yoshlar, misol uchun minglab, yuzlab, millionlab bo'ladi. O'shaning ichidan biz acceptance xatini olganmiz, demak, qanaqadir ma'noda ulardan ustunmiz. Zo'r, ona deysiz. Bularkan, to'g'rimi? Qachongacha hali Germaniyaning fuqarosi zo'r bizdan, Yevropada yashaydiganlar zo'r bizdan deb yuramiz, to'g'rimi? Shunday. Qachongacha o'zimizni yerga uramiz? O'rtoqlar, Surxondaryoda qishloqda yashaydiganlar, mana natijalar. Ko'rish kerak. To'g'rimi? Toshkent ham O'zbekistonning ichida o'qisa bo'ladi, to'g'rimi yo'qmi? To'g'ri, to'g'ri. Juda ham yaxshi. Endi keyingi o'quvchimizga yuzlanamiz. Targetda student union medalti. Student union rahbari bo'lsa, student union degan o'zi nima deymiz? Student union sardori. O'sha rahbar o'zi tenzi. Xo'p, qadr bormi? Prezident. Xo'p. Keyingi o'quvchimiz Target Student Union rahbari Diorga yuzlanamiz. Kanadani eng top universitetiga kirgan o'tirishdi mana. Endi menimcha Dior sen haligi nima deydi? Polshada o'qiyotgan talabalardan farqing bor-a? Bor, bor. Polshada o'qiydigan Targetni bitirgan o'quvchilarga salom. Nimaga sen Polshaga ketishing kerak edi? Nimaga Kanada bo'lib ketding? Menda Kanadada o'qish yaxshiroq barobar. Universitetlarda sharoitlar boshqacharoq. Universitetni bitirgandan keyin sharoitlar boshqacha. Men student bo'lgan paytimda Toshkentda o'qirdik, Singapur menejment rivojlantirish institutida. Biz o'zimizni boshqa universitetni talabalari bilan solishtirardik-da doim. Westminsterda bolalari bilan, diplomatiyani bolalari bilan va Angliyada o'qiyotgan, Amerikada o'qiyotgan talabalar bilan solishtirardik-da. O'shanda bar qo'limizda o'sha Amerikaning kitoblari, Angliyaning kitoblarini o'qirdik-da. Chet eldagi talabalar ham xuddi shu kitobni o'qirdi. Lekin baribir ichimizda nima bo'lardi? Xo'p, diplomatiyani bolasidan, Westminster bolasidan sal kuchliroqdirman, lekin Amerikada o'qiyotgan boladan baribir pastroq bo'lsam kerak deb o'zimizda self value'miz sal pastroq edi-da. Senda qanday hozir shu? Bilmadim, menda umuman boshidan bo'lmagan bunaqa o'zimni diplomatiyani yoki yuridikni bolalarga solishtirish. Haligi Zlatan Ibrahimovich aytadi-yu, "Why be normal when you can be best?" dedi-yu. Nima uchun oddiy bo'lishing kerak? Sen u yerda eng yaxshi bo'la olsang degandek. Shunaqa menda eng yaxshi bo'lish imkoniyati bor ekan, nima uchun men o'zimni oddiylar bilan solishtirishim kerak? Menda shunaqa bo'lgan maqsad bo'lish bo'lmoqchimanmi kimdir yoki nimadir qilmoqchimanmi? O'shani oxirgacha ushlab turib, o'shanda eng zo'ri bo'lish maqsadim bo'lgan. O'ylayman, bizni kuzatib turgan yoshlarga nima tavsiya berasiz? Nima qilish kerak? Ular ham endi bitta sirda ocham, bitta sirda ochamiz azizlar. Dior full scholarship yutgan Kanadaning nomralin universitetiga. Nima qilding sen u scholarshipni yutishga? Xo'p, universitet Torontoni xalqaro studentlar uchun bitta granti bor, ya'ni Pearson scholarship fondi bor. Bu o'sha Kanadani prime ministerinidan keyin nomlangan bu grant, ya'ni o'sha xalqaro studentlarga butun 1 yil 1 yilda bor yo'q o'tib. Zo'r, zo'r, bildik, zo'r ekan. Qanday qilib yutding shuni? Savol shunda. Bilmadim, ular meni pul berdingmi? Pora berdingmi? Pul olish uchun pul berish bilmadim, mantiqqa to'g'ri kelmaydi. Men ularga inshaalloh yozdim, o'zim haqimda, o'zimni shaxsiyatimni ularga inshaalloh orqali, video intervyular orqali, testlar orqali yetkazib beraman deb o'ylayman. IELTS dagi writing qismini aytyapsanmi? Yo'q, unaqa emas.
grantga topshirish uchun alohida inshaalloh yozildi. Universitetga topshirish uchun alohida. Abu mana inshaallohlarning mazmuni o'sha IELTSniki bilan bir xilmi? Masalan, bolalar borki, IELTSdan yuqori ball olish uchun writinglarni yodlab olishadi. Yo'q, unaqa emas. Shunday qilsang bo'ladimi? IELTS writing masalan, ma'lum bir template'lar bo'lsa, o'sha template'larga qarab turib, o'shani yodlab olib turib, o'shani ustida qayta-qayta ishlayversangiz, siz u narsani ustida bilimingiz oshib turib, 8 yoki 7.5 olishingiz mumkin IELTS writingda. Lekin bu esselada unaqa emas. Bu esselani aniq talablari yo'q, ya'ni kimdir murakkab tilda yozib turib ham kiramasligi mumkin, masalan, ularga yoqmasligi mumkin bo'yicha. Kimdir oddiy masalan IELTS pas bo'lib turib, IELTS writing masalan, men IELTS writing 6 bo'lgan, 2 yil oldin topshirganimda IELTS writing 6 bo'lib turgan, lekin men o'sha IELTS writing 8 bor bolalardan ham yaxshiroq inch yozib olganman deb o'ylayman. Universitetga topshirish davomida, grantga topshirishda. Demak, bitta SAT yoki IELTS bilan INSE kirish yoki grant yutish degani bu mif informatsiyada. Xuddi shunaqa, SAT'si bor bolalar juda ham ko'p. SAT'si 1500, 1550, 1580 80 balli bor bolalar ham mana shu yil o'qishga topshirganlarda ham ba'zi o'quvchilar bo'ldi. SAT'ni o'ziga ishonib qolib, universitetlarga kirishaman deb top universitetlarga. Shuning uchun hech qachon o'ziga ishonib bormaslik kerak odam, doim o'zidan kamchilik topib turib, o'z ustida ishlash kerak. Demak, sen faqat o'qish deydigan bo'lamisan yo boshqa jabhalarda ham zo'rmisan? O'qish menda qanaqadir eng oxirida hamma ishni qilib turib oxirida o'qish bo'ladigan o'quvchilardanman, chunki hamma aktivitetlarimni boshqa narsalarimni qilib turib, shunda oxirida SAT'ga tayyorlanish boshlaganman. Shuning uchun ham SAT balim jam unaqa zo'r bo'lmagan boshida. Necha bo'lgan? Universitetga topshirayotganimda 1450 bo'lgan. Hozir 1490. Zo'r. Yaxshi. Demak, 1400lik SAT bilan ham full scholarship yutish mumkin. SAT'ni men topshirmaganman. Kanada required bo'lmaganligi uchun Kanadaga SAT ballimni jo'natmaganman. 1450 ni past ballni bo'laganman. Chunki bu grant butun dunyoda 37 ta talabaga beriladigandan keyin va bu grantni qabul qilish shansi 1% dan kam bo'lgandan keyin 1450 bilan o'rtacha student bo'lib qolishdan qo'rqqanman va SAT ballimni jo'natmaganman. Va men o'ylaganman, o'zimni boshqa taraflarim bilan boshqalardan stand out qilaman deb o'ylaganman, ya'ni boshqalardan farqli bo'lib turaman deb o'ylaganman o'sha SAT ballimdan. Bizni kuzatib turgan yoshlar, shu videoni sal orqaga qaytaringlarda, boshqatdan ko'ringlar. Ya'ni SAT ballim pastligini boshqa o'quvchilardan pastga tushib qolmasligim uchun ko'rsatmadimda. Boshqa jabhadan kirib turib, full scholarship yutib chiqdim, deyapti. To'g'ri tushundimi? Xuddi shunaqa. Qarang, taktika qanaqa. SAT, IELTSlar ko'rsatmagansan-da, boshqa kuchli tomonni ko'rsatyapti. O'zi aslida universitetda admissionda o'tirgan odam ham SAT'ni fake qilish ham mumkin degan xulosasi bor-da. Yoki IELTSni fake qilish mumkin degan xulosasi bor. Lekin o'zi bolani o'zini qobiliyatlarini fake qilib bo'lmaydi. Buni любой odam tushunadi. Demak, bizni kuzatib turgan yoshlar shu narsani esinglardan chiqarmanglar. Men IELTSdan 6.5 oldim, Amerikaga topshirsam bo'ladimi deb kelasizlar bizga, kechirasiz. IELTS 6.5 bilan menimcha Westminsterga yoki Singapurga topshirsam bo'laveradi. Amerikaga borish shart emas. To'g'rimi? Undan ko'ra o'zingizni qobiliyatlaringizni shakllantiring, rivojlantiring va mana shunaqangi zo'r universitetlarga topshiring. To'g'rimi deyo? Shunaqa, qo'shlamagan xarisi. Xo'p, lekin bizda jahon tillari degan universitet ham bor edi. Nima, eshitganmi? Nimaga unga odamlar hozir topshirmay qo'yapti? Odamlar deganda urvini yuqori bo'lgan talabalar, urvini yuqori bo'lgan o'quvchilar. Masalan, sen Navoiydan eding, adashmasam, to'g'rimi? Shunaqa, asli Samarqandlikman, Navoiy shahrida katta bo'lganman. 5 yoshimdan beri Navoiy shahrida yashab kelganmiz. Shu 15 yoshimgacha Navoiyda 10 yil yashaganman. Navoiyda yashab turgan o'quvchilarga bitta zo'r insight. Navoiyda yashaydigan bolalarga bor sharoitlardan foydalaninglar. Sizlarda sharoitlar bor. Qolgan viloyatlarningki juda ham yomon emas. Til o'rgansanglar bo'ladi, o'zingizlar xohlagan narsani qilsanglar bo'ladi. Navoiyni o'zidan turib ham ancha ish qilib qo'ysa bo'ladi. Sizlar faqat harakat qilishingiz kerak, to'xtamasligingiz kerak. Agar sizlar o'ylasanglar, o'zi resurslar yetmaydi Navoiyda desanglar, komfort zonalardan chiqib turib kelishingiz kerak, qo'rquvlarga qarshi chiqib turib, Toshkentga kelishingiz kerak. Agar Toshkent ham sizlarga kichkinalik qiladigan bo'lsa, boshqa davlatga chiqishingiz kerak. Yo o'zingizlarda doim komfort zonalardan chiqsangizlargina o'shanda progress bo'ladi. O'zingizlar ham shaxs sifatida ham
xohlaganlar uchun ham sizlar ancha rivojlanasizlar o'shanda. Zo, rahmat kattakon Diyor. Demak, Diyor bilan yana alohida YouTube'dagi suhbatlarimiz bor. Yana sizlarga zo'r insightlar kerak bo'lsa, shu YouTube'da shuni aylantirsalaring, yana videolar chiqadi. Keyingi o'quvchiga yuzlanamiz. Keyingi o'quvchimiz azizlar Ulug'bek. Ulug'bek ham Diyor bilan birgalikda ketyapsan, to'g'rimi? Ya'ni Kanadaning nomer 1 universitetiga. Menimcha bizda selxoz institut ham bor edi. Shartmi uydan uzoqqa ketish? Uydan uzoqqa ketishi birinchi sababi bu o'z hayotiga yangi qadam qo'yish, ya'ni ota-onadan uzoqda, yaqinlaridan uzoqda hech kim tanimaydigan odamlar bor joyga borib yashash, boshidan ko'tarilish bu vasi boshqacha narsa. chetga ketishi birinchi sababi shu, ikkinchisi Selxoz universiteti mana yo'nalishlarim to'g'ri kelmaydi. Keyin O'zbekistonda o'qish maqsad menda yoshlikdan bo'lmagan. Yoshligimdan uydagilar shu chetga o'qish ketishing kerak, chetda o'qishing kerak deb motivatsiya berib kelishgan. Zo'r, mana shu yerda kulchava gap. Diqqat qilamiz, bizni kuzatib turgan agar ota-onalar bo'lsa, e'tibor bering. Uydagi muhit bolani qanday shakllanishiga ta'sir qilyapti. Ya'ni ota-onaning birinchi o'rindagi motivatsiyasi bolani kelajakda qanaqa bo'lishiga bog'liq bo'lyapti. Demak, aziz ota-onalar yoki aziz o'quvchilar bizni kuzatib turgan ota-onangizga mana shu videoni ko'rsating. Nima uchun ota-onalar farzandi uchun motivatsiya berish kerak? Mana bu ajoyib motivatsiya. Juda ham xursandman. Nima deysan, yana bir bizni kuzatib turgan ota-onasi qarshilik qilayotgan o'quvchilarga bir taklifing? Ota-onasi qarshilik qilayotgan o'quvchilarga taklifim ota-onani ishonchiga kirib olish va o'zidagi bor mahoratlarni ko'rsatib berish ota-onasiga, to'g'ri u chet elga borib o'qa oladi, keyin shunga bilimi, aqli yetadi, keyin u yerga borgandan keyin bitta o'zi qolib ketmaydi, ya'ni bu degani O'zbekistonni o'zida masalan qanaqadir aktivitetlarga qatnashib, odamlar bilan communication qilib, gaplashib, uydagilarga ko'rsatib berish kerak leadership skilllarni. Juda ham zo'r. Rahmat kattakon. Keyingi o'quvchimiz Najmiddin bo'ladi. Najmiddin hozir 10-chi sinf bo'lishiga qaramasdan 11-chi sinflar erishadigan yutuqqa erishib qo'ydi. Shunaymi? Shunaqa ro'yxat kerak. Nima unaqa qilding? Hozir uydagilaringni biz gap eshityapmiz-ku. Endi 1 yil nima qiladi meni bolam deyapti. 1 yilmi? Yaqinda stajirovka oldim Sarmolabs degan kompaniyada. Aha, qayerda joylashgan? Kompaniya o'zi hozir O'zbekistonda joylashgan. Aha. Startup studio u yerda. Aha. Hozir Speaklish degan bot bor, ya'ni bolalarni IELTS speakingini sun'iy intellekt baholab beradi. Aha. Shu yerda men data analyst rolim, ya'ni shuncha student topshirsa, shularni sertifikatga qilib, data analyst qilaman o'tdi. Zo'r, malades. Demak, 11-chi sinflar institutga tayyorlanib yurgan bir paytda sen uje stajirovkaga o'tib ketding. Yozda vaqt ko'proq bo'ladi. Hozir yo'nalishim, oldin yo'nalishim web development edi, ya'ni saytlarni yasash, front end back end. Hozir sun'iy intellektga o'tganim uchun, yo'nalishim sun'iy intellektga o'zgartirganim uchun yozda vaqtim bo'ladi, chunki dalishni yaxshiroq o'rganishga stajirovka orqali. Xonadas, Najmiddin nima deb o'ylaysan, sendan biznesmen chiqarmikan? Chiqsa kerak, chunki yoshligimda marketingga qiziqaman. Aha. Uydagilar ham biznesmen. Chunki hozir sen super puper IT-shnik bo'lib qolsang nima qilamiz? Menda o'zi yoshligimda IT-ni marketingga ulash bo'lgan yoki psixologiyaga bo'lgan. Shuning uchun hamcha bo'ladi. Biznesmen chiqarimi? Chiqsa kerak. Menimcha chiqish ham kerak. Bizga zo'r IT-shniklar ko'payib ketib qolsa, ularni ishlatishga keyin hindistonliklar kela boshlaydi. Va O'zbekistonda IT ishchilar ko'payib ketibdi. Ularni ishga olishimiz kerak deb ki nima bo'ladi? O'zi Hindistonda ko'proq ishlaydi boshqa davlatlarda, chunki ular ishni arzon qiladi-chi. Nu biz ishlatsak bo'ladi ularni. Ho, ularni ishlatish uchun zo'r IT ishchi bo'lishimiz kerak-da, to'g'rimi? Shunaqa. Zo'r. Qaysingizga kirmoqchisan? Men o'zi hozircha shu Amerika bor, Amerikadan tashqari boshqa hozir arab davlatlarida bir ikkita installaganman. Shular asosan asosiy maqsadim shu Stanfordga. Polshaga borsang bo'lmaydimi?
Yo'q, nimaga? Yevropa-ku. Xo'p, Yevropa. Kontrakt arzon. $3000. Xo'p, Yevropa kontrakt arzon. Ну, masalan, odamlar ham boshqa muhit bo'ladi baribir. Ну, Stanfordda opportunity ko'proq beradi. Stanfordda masalan full grant bo'lsa, i grantdan keyin masalan o'tdi studentlar bor boshqa. И hammasi shunaqa kirish oson emas universitetda. O'tga hammani ham og'irmaydi. Masalan, Polshaga boraman desa, pulini to'lasam menimcha olishi mumkin. Aniq bo'lmaydi. Lekin Stanfordga masalan, daje pulini to'layman deganlar ham kirish qiyin. Pulini to'lasa kirsa bo'ladi. Donation qilish kerak. $20 million, $30 million. Aha. Shunda Stanford oladi donation qilsa. Ну, o'tdi shu studentlar, men eshitganman o'qiydiganlardan. Hammasi masalan, yig'ilib qolsa yoki 2-3 kurs bo'lib, uje startup ideyalarini gaplashib, bitta startup olib chiqayotgan bo'ladi yoki bitta acceleratorga startupini namoyish qilayotgan bo'ladi. Shuning uchun Stanford, ya'ni shu IT plus biznes, ya'ni shu. Zo'r, juda ham xursandman. Demak, o'zi qachon boshlagansan, mana shu INSS-ga tayyorgarlik, SAT-ga tayyorgarliklardan? IELTS tayyorgarligini 2022-yil shu target kelgandan keyin. 5-chi sinfligini? Target kelgandan keyin, shu 9-chi sinfimda bunkerga o'tib olgansan. Da, noyabrlarda bunkerga o'tib. To'xta, senga bir savol. Masalan, biz hozir va'da beryapmiz. Bizga o'qib turib, SAT-dan 1400 va undan yuqori ball olsa, men full grant bermoqchiman, ya'ni maktabimizda bepul o'qishin. 8-chi sinf bo'ladi, 9-chi sinf bo'ladi, 10-11 farqi yo'q menga. SAT-ni o'qib turib, menga 1400 dan yuqoriroq bersa bo'ldi. Shu gapimni isbotlaysanmi yo'qmi? Isbotlayman, menda bor. Zo'r, ko'ryapsizmi aziz yoshlar? Yoki aziz ota-onalar, siz ham farzandingizni 1 yil yoki 2 yil o'qitingda xususiy maktabda. Bo'ldi, buyog'i bepul keyin. Bo'lishi mumkinmi? Bo'ldi-ku, menda bo'lishi mumkin. Nima deydi? Jivoy o'quvchilarimiz. Xo'p, keyingi o'quvchimiz Diyorga yuzlanamiz. Diyor, nechinchi sinf eding? 10-sinf. 10-sinf. Yana bitta 10-sinf sinfni natijasi. Ertaga buyog'iga ham 10-sinflar natijani urib qo'ysa, menda yana shu ota-onalar chiqadi-da kim menga. Nima qiladi endi 1 yil bolam? Sen nima qilmoqchisan? 1 yilga ham men buni o'yladim, o'zim ham 1 yil nima qilaman deb. Keyin qarasam, yaqinda stajirovkaga topshirdim. Singapurda joylashgan Rector School'da stajirovkaga o'sha kirdim. Aha. Endi xudo xolisa yozni 2 oyini o'sha 1 yilda ishlamoqchiman o'sha maktab. Singapurda joylashgan. Undan tashqari yozda 2-3 haftani shu summer camp, ya'ni lagerda o'tkazmoqchiman. Boston. Sentyabrda nima qilasan? Sentyabrdan bu yoqqa sekin universitetlarni izlayman, o'zimga to'g'ri keladigan. Keyin shu extracurricular profilimni kuchaytirishga yana harakat qilaman. Yana SAT masalan 1430. Universitetga qachon topshirmoqchisan? Universitetga o'zi deadline'lar bor. To'g'ri. Masalan Stanfordga topshirish niyat bormi? Bor. Qachon topshirasan? Shu dekabrlarda atrofda topshiraman. Zo'r. Demak, 10-chi sinfning 11-chi sinfligingda, 11-chi sinfligingda dekabr oyida topshirmoqchisan. Hali maktabda bitirmasdan turib. Nima uchun? Chunki keyingi yilga yugurish uchun va ko'proq grantli va imkoniyat ko'proq bo'ladi ertaroq topshirish. Zo'r. Demak, 11-chi sinfligingiz ayizlar o'sha universitetga topshirish davri. Universitetga tayyorlan 11-chi sinf bu universitetga tayyorlanish davri emas. 11-chi sinf bu universitetga topshirish davri. O'shaning uchun ertaroq boshlaymiz. Biz bunker loyihasini 9-chi sinfdan boshlab qabul qilamiz. Isklyucheniyalar bor. Mana o'quvchilarimizga o'xshab 8-chi sinfsiz, lekin levelingiz juda ham yuqori. Bo'ldi, bunkerga olishimiz mumkin. Siz 10-chi, 11-chi sinflar bilan birgalikda o'qishingiz mumkin. To'g'rimi yo'qmi? To'g'ri. Menimcha sizlar ham shunaqa qilgansizlar. 9-da o'tganmiz bunkerga. 9-da o'tib olgansiz. 9-da. Zo'r, rahmat. Keyingi o'quvchimiz Amerika universiteti yana bir bor. Demak, aynan Amerika gruppasida o'qigan bu sinfdoshlar hammasi bir ovozdan Amerika va Kanadaga o'qishga kirishgan. Endi Abdusalim, savol tug'iladi-da. Misol uchun Xitoy zo'r davlat, masalan, rivojlanib ketyapti. Nimaga Xitoyga o'qishga kirmadilaring? Koreya bor, juda ham ko'p o'zbeklar boryapti Koreyaga. Nimaga aynan Koreya emasdan Amerika? Shu savolga hech kim javob bermagan javobni bergin. Men o'ylashimcha Amerikadagi va boshqa davlatlardagi universitetlar bilan katta farqi bor. Masalan, Amerikada siz xohlagan paytingiz o'zingizda yo'nalishingizni va ustozlaringizni o'zgartirishingiz mumkin. Mana shu narsasi menga yoqdi. Bu narsa O'zbekistonda yo'q. Bitta o'qituvchiga tushdingizmi, bo'ldi, o'sha bilan 4 yil ketaveradi. Va qaysi yo'nalish tanlaganingiz uchun to'xta, sen boshlang'ich sinf haqida gapiryapsanmi? Universitet haqida. Universitet. Universitetda bitta o'qituvchini tanlash qanday bitta fan demoqchisan shekilli? Bitta fanni tanlab, o'sha fanni o'qishing kerak, majbur bo'lasan.
Amerika'da o'zgartirish mumkin. Yana nima o'zini, yana nima jalb qildi seni Amerika? Yoki hamma sinfdoshlaring ketayotganda sen ham shunga men ham shaqa deding. Endi Amerika top bo'lgandan keyin. Aha. Shu gap qayerdan chiqdi? Nimaga Amerika top? Hozir Angliyaga borsak, Angliya fuqarolari, yosh bolalar aytadiki, eng zo'r universitet Angliyada, Oxforddan Cambridge deydi. Amerikadan ko'proq professorlari ko'proq natijalarga erishganda, o'shaning uchun ular sifatli ta'lim bera olishadi. Nima deb o'ylaysiz, Avstraliyaning yoshlari Amerikaga intiladimi yoki o'zida qoladimi yoki Angliyaga ketadimi? Balki Xitoyga ketadi. Intilsa kerak. Ular ham Amerikaga. Yaxshi. Amerikada qarindoshlar bor. Yo'q. Nima ketyapsiz Amerikaga? O'qish uchun sifatli ta'lim olish. Student bo'lgan paytingda nima ish qilmoqchisan? Student bo'lgan paytimda asosiysi o'qiyman, bo'sh vaqtim bo'lsa stajirovka qilaman. Yo'nalishim bo'yicha. Nimaga u restoranlarga kirib, qo'l yuvish, idish yuvish degan narsa yo'qmi? Katta-katta kompaniya, masalan, Google, Facebooklarga stajirovka qilaman. Nima uchun stajirovka? Uydagilar qiynab qo'ymaysan? Yo'q, o'zimni amaliy skillarimni kuchaytira olaman. Ya'ni qobiliyatlaringni kuchaytirmoqchisan. Zo'r, malades. Gap yo'q. Demak, o'sha tajribalarni O'zbekistonga olib kelish niyat bor, ha? Zo'r. Sendan millat uchun qiladigan zo'r ishlar kutib qolamiz, xudo xolasa. Men ham o'sha Amerikada yurganman, lekin menga afsus qaytib keldim-da O'zbekistonga. Nimaga? Sizlarga, senlarga o'xshagan mana shunaqa zo'r o'quvchilar chiqaraman. Men bir o'zim yurganimdan ko'ra meni o'rnimga yuzlab o'quvchilarni jo'nataman degan maqsad qo'yib kelganman-da o'zi. Xudo xolasa shu maqsadimga erishishimga yordam bersalaring juda ham xursand bo'laman. O'sha yerda borib o'zbeklarni ko'paytirib, bu yerdagi zo'r tajriba bormi, bilimini O'zbekistonga olib kelsak, menimcha target maqsadiga erishgan bo'lar edi. Rahmat kattakon. Keyingi o'quvchimiz. Timur, nima deb o'ylaysan? Bizda target maktabida bepul o'qish imkoniyati bormi yo'qmi? Albatta bor. Bunga oilaviy sharoit muhimmi yoki bilim muhimmi? Albatta, bilim muhim. Zo'r. Senga SAT muhimmi, IELTS muhimmi? SAT. Nima uchun? Chunki IELTS ham SAT ni o'z bilan topshirsa bo'ladi. Tam universitetlarga. Yo'q, qarada masalan. Hozir Amerikaga topshirgansan-a? Topshirganman. Xo'p. IELTS dan 8.5 ball olgan talaba kuchli, mindseti kuchlimi? Yoki SAT dan 1450 ball olgan bolani mindseti kuchlimi? Конечно, SAT dan baland olgan. Nima uchun? Mana savol tug'iladi. Chunki qara, butun O'zbekistonda hamma IELTS deyapti-da. Uju qaysidir vaqt kelyapti, endi IELTS ga uju tochka qo'yish kerak bo'lyapti. Nima? Mana shuni konkret aytgan, nima uchun aynan SAT? O'zingdan misol, sen IELTS o'qib yurganingda qanaqa eding-u, SAT o'rganganda qanaqa bo'lding? Tam IELTS o'qiyotganda faqat shu IELTS sectionlar bo'ladi, biz to'rtta o'shalarni oshirishga, general Englishga qaramasdan faqat o'sha sectionlarni oshirishga qaratganman. Fokusimni bu eng katta xatolardan bittasi bo'lgan. Va SAT o'qishni boshlaganimda va shu narsani tushunganmanki, IELTS sectiondagi anu baholi unaqa katta rol o'ynamaydi, chunki siz general Englishingiz baland bo'lsa, SAT keyin sizga critical thinking, problem solving skillaringiz normalni bo'lsa, o'shandagina general English ham baland bo'lsa, o'shandagina SAT dan baland olasiz bo'ladi. Zo'r. Demak, SAT da birinchi o'ringa olib chiqishimiz kerak. Shunaqa desam, ну, birinchi o'ringa men qo'ygan bo'lardim general English. Men matematika? Yo'q. General English degani masalan, polni ingliz tilini o'zi ya'ni immersion da, immersion qilib tam ichiga kirib ketib o'rganish kerak-da. U SAT yoki IELTS ga qanaqadir tayyorlanish kerak emas u. O'zini o'rganib, o'zini tam sevib o'rganib, keyin o'sha general English oshirgandan keyin tam IELTS bilan SAT muammo bo'lmaydi keyin. Zo'r. Demak, biz kuzatuvchilar yoshlikdan boshlab ingliz tilini o'rganish kerak. Shunaqa. Ingliz tilida jurnal o'qish kerak, ingliz tilida kino ko'rish kerak, ingliz tilida maqolalar o'qish kerak, to'g'rimi? Da, hozir ko'p studentlar talabalarga masalan, ota-onalar bolalarini beradi boshqa tillarga, masalan, koreys tili yoki xitoy, nemis tili, germaniyaga o'qitaman. Buni tushunish kerak, ingliz tili uji dunyoni tilida. Ingliz tilini bildingizmi? Любой davlatga borib, tam yashab ishlaysiz bo'ladi. Zo'r, rahmat kattakon. Rahmat. Bugungi banketimizning yana bir ajoyib o'ziga xos talabasi Husniddin. Husniddin adashmasam, gap year olib, ya'ni
maktabni bitirgandan keyin 1 yil 2 yil tashading, ha? 1 yil tashadim. 1 yil tashab, endi universitetga kirding. Shunaqa. Kirganda ham Amerikani birdan urding lekin, to'g'rimi? Shunaqa. Men bir narsaga qoyil qoldim. Husnudinga universitet grant bermadi, lekin O'zbekistonda qaysidir tashkilotga borib, shunaqangi o'zini prezentatsiya qildiki, u tashkilot kontraktini to'lab beryapti. Shunaqa. Xo'p, u tashkilotning nomini aytishimiz shart emas, lekin u tashkilot sen qanday kompot qilding? O'zimda yo'nalishim bo'yicha startap bor edi. Aha. O'shani bordim, tushuntirib berdim. Unaqa hali men qilmoqchi bo'lgan ish hali O'zbekistonda bo'lmagan, O'zbekistonda eka tizimiga ham ancha katta foydasi bo'ladigan, ekonomikasiga ham ancha katta foyda beradigan startap edi. O'shani borib kompaniyaga tushuntirdim. Mana shunaqa plan. Agar meni masalan o'qishimga sponsorlik qilsalaring, kelamiz, mashina u yoqda kuchliroq o'rganaman, men yanada chuqurroq sizlarning kompaniyalaringiz bilan birga qilamiz. Sizlarning kompaniyalaringiz nomi ostida. Ular ko'nishdi, to'lab beramiz deyishdi. Hozircha shu, endi men bu odamlarda bo'lishi mumkin, masalan, pulim yo'q, boy deb olasi emasman, Amerikada menga nima bor degan narsa bo'lishi mumkin, bu xato fikr. Masalan, kuchli o'qisa ham Amerikadan grant yutib olish mumkin. Bir. Ikki, masalan, o'shanaqa menda bo'lgan holatda o'zida bir kuchli plan bo'lsa, mana shu sponsorlik qiladigan odam baribir topiladi. Asosiysi niyatni yaxshi qilish kerak. Bizni kuzatib turgan yoshlarga nima tavsiya qilasan? Aynan qayerdan eding? Samarqand. Samarqandda mana qishloqdanmi? Qishloqdan. Samarqandning qishlog'idan bo'lib turib, Amerikaga grant asosida ketyapsan. Grant yutishda mahorating bilan kompot qilding qaysi kompaniyani. Lekin bitta kompaniyaga emas, bir nechta kompaniyalarga murojaat qilding lekin, to'g'rimi? Albatta, ularning orasida baribir rajovini berganlar ham ko'pchilik bo'ldi. Lekin depressiyaga tushmasdan, negativ bo'lmasdan, o'zingiz aytgandek, mana bu o'zingni oldinga 100% plan qo'y dedingiz. Har birini bir-bir mana bu urinib ko'rib, o'zingga olgan insight yozib qo'yib o'shanaqa qildimmi? Ko'pchilikdan to'g'ri atkaz berdi, rad javobini berdi, no baribir oxiri bittasi o'xshadi. Zo'r, mana deysiz. Juda ham xursandman, mana baribir o'zimizni millatda bor bu narsa. Ertaga chet elga chiqqaninglarda ham shu narsani guvohi bo'lasizlar, xudo xolasa. Men guvohi bo'lganman. Qaysi davlatga borgan bo'lsam, o'zbek xalqi boshqa millatdan o'zini ustunligini ko'rsatgan. Yo zo'r natijaga erishib ketgan, yo biznes ochib ketgan. To'g'ri, bitta ikkita pol yuvib yurganlar ham bor edi. Lekin ular ham vaqtincha edi. Qanchadir periyoddan keyin ular ham o'zini tiklab turib, yaxshi natijalarga erishib ketgan. Chunki azizlar, bizda qonimizda shunaqa narsa bor ekanki, bizda men lo'x emasman degan tushuncha bo'ladi. Buni o'zini katagida yurib, o'zini mahallasida yurgan bola men lo'x emasman degan fikrni bilmaydi. Lekin O'zbekistonda shuni tashqariga chiqar ekan, tushunib yetadiki, biz o'zbeklar lo'x emasmiz. Endi sizga shunaqa savol. Siz ham lo'x emasmisiz? Demak, o'rningizdan turib harakatni boshlashingiz kerak bo'ladi. Mana sizga jivoy natijalar. Sog' bo'linglar. Keyingi ko'rsatuvimizni kutib qolinglar. Rahmat sizlarga.